Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum. Hürmetli televizyon görüşler. İstiklal Gündülük haberlerimizi görüşünlerini kızgın karşıladığımız. Ben Abdullah Yılgun. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyada bulup atkan gün tertipteki haberlerini huzuruna sunuşturuşumuz. Qanamsız diqqatinglar ekranımız olsun. Amerika Kengash Palata a'zosi Xi Jinpingni jazolash taklifi sundi. Amerikaning bir Kengash Palata a'zosi Xi Jinpingning Sharqi Turkistonda ijro qilayotgan jinoyatlari uchun uni jazolash taklifi sundi. Amerika ovozining 22 oktyabrdagi xabarida bildirilishicha, Amerika parlamentidagi Cumhuriyetçiler Partiyasidan bo'lgan Kengash Palata a'zosi Josh Hawley bu hafta Xi Jinping va Xitoy Kommunist Partiyasining Sharqi Turkistondagi Uyg'urlarning kishilik huquq dafsandichiligiga chetilgan yuqori darajalik amaldorlarning tizimligini turg'izib jazolash haqida yangi qonun loyihasini o'tirg'a qo'ygan. U taklifda yana biz Xi Jinping va uning amaldorlarining insoniyatga qarshi turish jinoyati javobgarligini surishti qilishimiz kerak degan. Xabarda qayd qilinishicha, Kengash Palata a'zosi Hawley 20 oktyabr e'lon qilgan yozma bayonotida o'zining o'tirg'a qo'ygan Xinjiangdagi vahshiy jinoyati uchun Xi Jinpingni jazolash qonuni nomli qonun loyihasi Xitoy Kommunist Partiyasining sekretari Xi Jinpingning Sharqi Turkistondagi Uyg'ur va boshqa musulmon millatlarga qaratgan irqiy qirg'inchilik yurgizish va insoniyatga qarshi jinoiy harakatga qatnashganligini isbotlaydiganligini bildirgan. Bu qonun loyihasida Xi Jinping va Xitoyning boshqa yuqori darajalik amaldorlarining irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi qilgan jinoyatlari uchun javobgarlikka tortilish talab qilingan. Hawley bayonotining davomida yana biz ko'rib turib ko'zimizni yumib olmaymiz. Biz chuqum Xi Jinping va uning yuqori darajalik amaldorlarini insoniyatga qarshi jinoiy javobgarligiga mas'ul qilishimiz kerak. Biz oldi bilan ularni Xinjiangdagi, ya'ni Sharqi Turkistondagi vahshiyligi uchun haqiqiy badal to'latkizishimiz lozim degan. Ma'lum bo'lishicha, bu qonun loyihasi tasdiqdan o'tib qolsa, Xi Jinping va boshqa Xitoy amaldorlarining mol-mulkini to'nglitish va Amerikaga kirishni cheklash qatorliq jazolar yo'l qo'yildi ekan. Bu qonun loyihasi yana Amerika Tashqi ishlar ministrligining Amerika davlatlik istixborot amaldori bilan maslahatlashib, Uyg'ur va boshqa millatlarga qaratilgan irqiy qirg'inchilikqa chetishliq Xitoy amaldorlarini aniqlab, qarorlik dokument sunishga o'rinlashtirish talab qilingan. Xitoy shirkatining Germaniya portining payini setib olishi andisha qo'zg'adi. Xitoyning Tush shirkati Zhongyuan guruhining Germaniya Hamburg portining pay huquqini setib olishi Germaniyada andisha paydo qilgan bo'lib, o'qituvchilarning andisimi barg'ansiri kuchaygan. Amerika ovozining 21 oktyabrdagi xabarida bildirilishicha, Xitoy Kompartiyasi igidorchiligidagi Tush shirkati Zhongyuan guruhining Hamburg portining payini setib olish masalasi Germaniyada andisha qo'zg'agan. Savdo sohasidagilar Xitoyning savdo va mablag'iga haddidan ziyoda tayinish natijasida Xitoyning Germaniyadan texnik ko'p foydaga erishib olishidan ansirgan. Bilgilinishicha, bu masalada Germaniya hukumat ichida fikr o'xshamasliklari bor bo'lsa-mu, ammo o'qituvchilarning qarshiligi kuchayishga boshlagan bo'lib, bu turga qarshi belat tashlashi mumkin ekan. Bildirilishicha, Zhongyuan guruhi bultur Germaniyaning Hamburgdagi 3 cho'ng portining biri bo'lgan Tollerrot portining 35% payini setib olish taklifini bergan. Bu tur 2021 yili 9-oyda Germaniya hukumati tomonidan tasdiqlangan bo'lib, navbatda nazorat qilib boshqarish tarmoqlarining tasdiqini kutmoqda ekan. Reuters agentligining Germaniya savdo gazetining xabarini naql keltirib xabar qilishicha, Yevropa ittifoqi bu masalada Germaniyani ogohlantirib, agar Germaniya mazkur mablag'ni tasdiqlasa, Germaniya savdosiga munosabatlik sezgur uchurlar Xitoyning qo'liga tushib qoladi degan. Ma'lum bo'lishicha, Yevropa ittifoqi amaldorlari juma kuni Bryusselda uchrashgan bo'lib, Xitoyga iqtisodiy jihatdan tayinishni azaytish qatorliq masalalarni muzokara qilmoqda ekan. Amerika xabar to'ri siyosatning xabar qilishicha, muavin bosh minister Robert Habekni o'z ichiga olgan Germaniya 6 hukumat tarmoqi bu turning Germaniyaning Xitoyga bo'lgan iqtisodiy tayinishini ig'irlashtirib o'tishidan ansiraydi ekan. Kuzatuvchilar Zhongyuan guruhining setib olish planini Xitoyning bir balvoq bir yo'l qurilishida intayin muhim bo'lgan ul aslaha kontrolligini qo'lga keltirish strategiyasining bir qismi deb ko'rsatgan. Xitoy atalmish bir balvoq bir yo'l turi orqali transport koridori qurib, Xitoy zavodlarini g'arb bozori bilan tutashtirishni planlagan. Bu sohada Hamburg porti faqat Xitoyning savdoni kengaytirish planidagi tayanch kuch bo'lib qoladi ekan. Atalmish Xinjiang vakillari jinoyatlarni davomlashtiradiganligini ta'kidladi.
Xitoy kommunist rejimi 20-qurultiy mezgilda Sharq Turkistonda ilgari davom qilayotgan terror siyosatini davomli ijro qildiganligidan bishorat bergan. Atalmış Şinjan vakillar ömiki 20 oktyabr icilgan muxbirlarni kutib olish yig'inida muxbirlarning savoliga javob berib, atalmış Junxo millati o'rtaq gavdasi engini mustahkamlash siyosatini davomlashtiradiganligini ta'kidlagan. Xitoy xalq to'rining xabarida bildirilishicha 20 oktyabr kechda 20 qurultay axborot markazi 5 maydon kollektiv axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazgan. Yig'inda atalmış Uyg'ur Abnum rayonluq partikomning muavin sekretari tashviqot bo'limining boshlig'i Jang Chunlin, Qinghai, Ningxia va boshqa Xitoy o'lkalarining o'maklari bilan birga kollektiv ziyoratga qatnashgan. Yig'inda Jang Chunlin muxbirlarning atalmış Junxo millati o'rtaq gavdasi engini mustahkamlash to'g'risida so'ragan savoliga javob berib, biz Junxo millati o'rtaq gavdasi engini mustahkamlashni asosiy liniya qilishda ching turib, Junxo millatining o'rtaq ma'naviy makonini umumyuzlik barpo qilamiz deb bildirlab, kelgusi 5 yilda Sharq Turkiston xalqini xitoylashtirishdan iborat terror siyosatini davomli ijro qildiganligidan bishorat bergan. Jang Chunlin Malayziya davlat agentligi muxbirining Sharq Turkistonning kelgusi taraqqiyoti to'g'risidagi savoliga javob berib, Xitoy rejimining navbatda Sharq Turkistonda davomlashtirayotgan jinoyatlarini yushirib, 10 yildan buyon ishga o'rinlashtirish, ma'arif, amin uy, davolash, namratlikdan qutuldirish, muqimlik qatorliq sohalarda zo'r natijalarni qo'lga keltirdik deb bildirilgan. Kuzatuvchilar Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan diniy bostirishlari xalqaro jamiyatning kuchlik ayblashiga duch kelgan bo'lsa-mu, biroq Xitoyning yanada bu terror siyosatini davomlashtirishni ta'kidlayotganligini, Sharq Turkiston xalqini butunlay xitoylashtirish razil planidan voz kechmaganligini, Sharq Turkiston xalqining bundan keyin bu jihatdan qattiq besimga duch kelishi mumkinligini, muhojiratdagi Sharq Turkiston xalqi va tashkilotlarining Xitoyning irqiy qirg'inchilik jinoyatini to'xtatishga majburlaydigan harakatlarni texmi kuchaytirishi kerakligini bildirishmoqda. Burma arakanlik musulmonlarni qayta qabul qilishga qo'shildi. Bengal Burmaning 2017-yili imzolangan kelishimiga asosan arakanlik musulmonlarni qayta qabul qilishga qo'shilganligini bildirdi. Türkiye Avaz Radyosu xabarida bildirilishicha, Bengal Tashqi ishlar ministri Aq Abdulmo'min poytaxt Dakkada o'tkazgan axborot e'lon qilish yig'inida Burmaning arakanlik musulmonlarni qayta qabul qilishga qo'shilganligini ta'kidlab, xo'sh xabar shuki, Burma hukumatı arakanlik musulmonlarni qayta qabul qilishga qo'shildi. Bu munosabat bilan Arakan o'lkasida muassasalarni ta'sis qilmoqda degan. U yana Burmaning arakanliklardan qaytish bosqichida kimlik talab qilishini tanqid qilib, arakanliklar qochgan chaqda vaziyat intayin xatarlik edi. Shunga ular Bengalga kelganda ularning kiyim-kechaklaridan boshqa hech narsasi yo'q edi. Burma fuqarosi ekanliklariga doir isbotlarni endi qandoqmi ko'rsatalisin degan. U Xitoyning arakanliklarning qaytirilishi bosqichida taraflar o'tirisida murassachilik qilayotganligini so'zlariga ilova qilgan. Igilnishcha, Bengal 2017-yili Burmadagi harbiy besimdan keyin Rakhine o'lkasidan qochgan 1.200.000 dan ortiq arakanlik musulmonlarga sahibxonlik qilmoqda ekan. Sakharov mukofoti Ukraina xalqiga berildi. Yevropa parlamentining har yili kishilik huquq va fikr erkinligi sohasi bo'yicha beradigan Sakharov mukofoti bu yil Ukraina xalqiga berildi. Türkiye Avaz Radyosu xabarida bildirilishicha, Yevropa parlamenti raisi Roberta Metsola parlamentning Fransiyaning Strasburg shahrida davomlashayotgan umumiy kengash yig'ini jarayonida bayonot berib, Sakharov mukofotining botur Ukraina xalqiga berilganligini uqtirdi. Sakharov mukofotining Rossiyaga qarshi urush qilayotgan, qechishga majbur bo'lgan, tuqqanlari va do'stlaridan ayrilib qolgan, e'tiqodi uchun kurash qilgan Ukrainaliklarga berilganligini bildirgan Metsola, "Men botur Ukraina xalqining hargiz voz kechmaydiganligini bilaman. Bizmi voz kechmaymiz" dedi. Metsola Rossiyaning 24 fevral Ukrainaga qarshi ochgan urushining Ukraina xalqiga nurg'un ziyon solganligini, Ukrainaliklarning uylari, yerlari mustaqilligi uchun emas, balki demokratiya, qonun bilan idora qilish va Yevropaning qimmat qarashi uchun kurash qilayotganligini aytdi. Rus fizika olimi va siyosiy o'qituvchi Andrey Sakharovning ismi bilan atalgan bu mukofot 1988-yildan boshlab har yili Yevropa parlamenti tarafidan fikr erkinligini qo'g'digan shaxs yoki organlarga berilib kelmoqda. Sakharov mukofoti o'tgan yili Rossiya o'qituvchisi Aleksey Navalniyga berilgan edi.
NATO harbiy hay'ati Turkiyada ziyorati bo'ldi. Shimoliy Atlantik Akti tashkilotiga a'zo davlatlarning yuqori darajalik harbiy vakillaridan tashkil topgan hay'at Turkiyada ziyorati bo'ldi. Türkiye Avaz Radyosu xabarida bildirilishicha, Turkiya Davlat Mudofaa Ministrligi tomonidan e'lon qilingan bayonotda Shimoliy Atlantik Akti tashkilotiga a'zo davlatlarning yuqori darajalik harbiy vakillari, NATO Harbiy ishlar komiteti, xalqaro harbiy ishlar mutaxassislari va NATO strategik qo'mondonlaridan tashkil topgan bir hay'atning Turkiyada ziyorati bo'lganligi bildirildi. Tünügün İzmir'e joylashgan Shimoliy Atlantik Akti tashkiloti ittifoqdosh quruqliq armiya qo'mondonlik shtabida boshlangan bu ziyoratning bugun Istanbulda oxirlashadiganligi bayon qilindi. Bayonotda hay'atning Istanbuldagi ko'p davlatlik birlashma urush markazi qo'mondonlik shtabi, Shimoliy Atlantik Akti tashkiloti tez o'rinlashtirish korpusi va Shimoliy Atlantik Akti tashkiloti dengiz okean bexatarlik markazini ziyorat qiladiganligi eskartildi. Bayonotda yana oldin planlangan doimlik ziyorat doirasida hay'atga Shimoliy Atlantik Akti tashkiloti sharqiy qanotidagi tinchlik va bexatarlikni qo'g'dash yo'lidagi Turkiyaning tashabbus ham mas'uliyatlari, Ukrainaga qilayotgan yordamlari, qonunsiz ko'chmanlik, terrorizm, odam va zaharlik chekimlik atkaskiligiga taqobil turish yo'lida ko'rsatayotgan tirishchanliklari, Turkiya armiyasining Shimoliy Atlantik Akti tashkilotining harbiy harakatlari va faoliyatlariga eng ko'p to'kib qo'shayotganligi qatorliqlar tilga olindi. Ugandada halal banka hisoboti ishga kirishtirildi. Ugandada pul muomala sohasida faoliyat qilayotgan Trust bankasining savdo taraqqiyot ishlari mas'uli Percy Lobiga shirkat qarmog'ida halal banka hisobotini ishga kirishtirganligini bildirdi. Türkiye Avaz Radyosu'nun xabarida qayd qilinishicha, Lobiga bu orqali Ugandadagi musulmonlarning bankidan o'simsiz qarz ola oladiganligini, halal banka hisobotining bu davlatda ishga kirishtirilgan tunji qatimliq ish ekanligini eskartgan. Ugandalik korxonachi Xoh Kerim Kalisa bu haqda e'lon qilgan bayonotida halal banka hisobotining faqat musulmonlar uchun emas, balki butkul insoniyat uchun foydali bir ish ekanligini ta'kidlagan. Xitoy Kompartiyasining qurultayidagi ko'rinishlar diqqat qo'zg'adi. Xitoy Kommunist Partiyasining 20-navbatlik qurultayi 22-oktyabr oxirlashgan bo'lib, oxirgi kuni yig'in zalida yuz bergan bir qism voqealar xalqaroda kuchli g'ulg'ula qo'zg'adi. Xitoy Kommunist Partiyasining 20-navbatlik qurultayi yana bir navbatlik huquqni egallagan Shi Jinpingning riyosatchiligida 22-oktyabr oxirlashgan bo'lib, Xitoy Markaziy komitetining yangi bir navbatlik 205 a'zosiga Shi Jinping tarafdorlarining hammasi kiraligan. Li Keqiang va Wang Yang bo'lsa sabtin tushib qolgan. Yig'inning oxirgi paytlarida Xitoy rejimining burunqi raisi Hu Jintao sahnadan majburiy elib ketilgan bo'lib, xalqaroda g'ulg'ula qo'zg'adi. Bu vaqtdagi sinda ko'rsatilishicha, noma'lum ikki xizmatchi xodim kelib Shi Jinpingning yonida o'ltirgan Hu Jintaoni sahnadan elib ketishga uringan. Hu Jintao ayrilishni xohlamay tortishib boqqan bo'lsa-mu, oxirida xizmatchi xodimlar tomonidan asta elib mingilgan. Uning ayrilishdan burun Shi Jinpingga bir ikki og'iz so'z qilganligi va Li Keqiangning dolisiga urib qo'yganligi siniga aniq chiqib qolgan. Navbatda xalqaro taratqularda va ijtimoiy uchur vositalarida bu to'g'riliq turli farazlar va inkoslar o'tirg'a qo'yilmoqda. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarlarimiz shu yerda oxirlashdi. Inshaalloh atigi xabarimizni ko'rishgacha sizlarni Janobiy Alloh topshiramiz. Shunda qilib program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.